loyihalari, tarjimalar hamdagi bioteknologik muammolar hamda semantika mavzular ko'rsatib berilgan. Ismoilova Gulnozor Durjonqizi oilali 2 nafar farzandning onasi. İngilizce tercümalarda dini leksiyonu ayda yaratish muammosi. Bitta gapda ikkita tarjima bo'lmaydi. Boshdan ochib ko'raylik, nimagadir texnik xatolik. Texnik emas, u odamlar shunaqa bo'ladi. Diniy leksikani qayta yaratish muammolari to'g'rilab qo'yib uchtadan o'zingda. Yo'q, to'g'rilagan tartibga yo'q. Hozir hurmatli hamkasblar, Gulnozor Ismoilova dissertatsiyasi birinchi variantini tayyorlagan. Imkon darajada tanqidiy munosabat bildiramiz. Unda nima deydi? Hayotlik, haq qilish talab qilinadi, chunki kelajakda ish jamiyatda chiqishi mumkin. Faqat shunday yaxshi umrga taqdimot qilishga, dolzarbligi, yangiligi boshqalar kerak emas, faqat savol javoblardan vaqt beramiz. Ular mavzusi bo'yicha amal qilib izoh qilsin. Bitta gapda hech qachon ikkita tarjima degan so'z ishlatilmaydi. Taqdirlik, inglizcha tarjimasida diniy tasvirni qayta yaratish muammosi bo'ladi. Ikkita tarjima bo'lmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar va barcha bugungi ilmiy muhokama qatnashchilari. Jahon tarjimanoshligi va tashkilotchilik tarixida tarjima yodgorlarni siyosiy o'rganish muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki bunday yodgorliklar turli tibbiy jamoalarni bir-biriga bo'lgan munosabatlarni shakllantiradi va ularning ma'naviyatini yuksaltiradi. Bilamizki, iqtisod mudiratlari dunyodagi ilmiy tadqiqot markazlari va dunyo olimlari tomonidan turli sohalar bo'yicha o'rganib kelinmoqda. Ushbu fan adabiyotlar asarning adabiy san'at darajasida ekanligini, pedagoglar uni ushbu asarni ta'lim jarayonlaridagi o'rnini, biotadqiqotlar ushbu asarning biotasiga qanchalik daxldor ekanligini isbotlash bilan hozirgacha tadqiqotlar olib borilmoqda. Bilamizki, asar yaratilgan davrda islom dinining markaziy o'rganlik ijtimoiy turishga ta'siri keng bo'lganligi bois asarda diniy so'zlar tanlovga ekani ochiq-oydin ko'rinib turadi. Lekin hozirga qadar asardagi ko'plab diniy so'zlar ingliz tiliga tahlili ushbu sohada ochiq bo'lishi sifatida olib kelmoqda. Bilamizki, asarni hozirgacha dunyo bo'ylab juda ko'plab olimlar o'rganib kelishgan. Biz ushbu olimlarni asosiy 3 guruhga bo'ldik. Ulardan birinchisi Yevropa va Rossiya olimlari. Ulardan Robert Denkov, Meykov, va Anapoyevich va boshqalarni tanishimiz mumkin. Xususan, Robert Denkov asarning inglizcha tarjimasini 1987 yildan Chikago universitetida yaratadi va ommaga taqdim etadi. Biroq 15 yildan keyin esa Moxrimiy aynan asarning ikkinchi inglizcha tarjimasini yaratadi va ikki inglizcha tarjimaning farqi shundaki, Robert Denkov asarga ko'proq nasriy usulda yondashgan, Moxrimiy esa ko'proq unga she'riy, poetik usulda yondashganini bilib turadi. Ikkinchi o'rinda bizda asar o'rganuvchilari fors va turk olimlari, chunki bu asar turkiy davlatlar uchun juda ham muhim hisoblanadi. Uchinchi o'rinda o'zbek olimlaridan biz o'zbek tarjimoshunoslik maktabining asoschilari sifatida tan olishimiz mumkin. Abdurahmon Fitrat, Qayum Karimov, Abdurahmonov, To'g'riyev, Botirjon Sodiqov va xususan o'zimizning ustozlarimiz Botirjon Sodiqov hamda Zohirjon Sodiqov kabi ustozlarimizni sanab o'tishimiz mumkin. Va ular qatorida yaqinda o'z dissertatsiyasini himoya qilgan Jasur Ibragimovning ham dissertatsiyasini so'nggi paytlardagi dissertatsiyalarga qo'shishimiz mumkin. Tadqiqotimiz texnik sifatida pedagogikadagi barcha din bilan bog'liq bo'lgan so'zlarni tanlab oldik. Va ushbu tadqiqotni amalga oshirish uchun quyidagi usullardan foydalandik. Ya'ni konseptual jadvallashtirish,
tarixiy genetik tahlil, statistik tahlil, feministik tahlil va siyosiy psikologik tahlil usullaridan foydalanganmiz. Ushbu tadqiqotimizning ilmiy yangiligi quyidagilardan iborat. Tasavvurlik asaridagi diniy so'zlar e'tibori to'liq shaklda Yusuf Hojib davri va uning zamonaviy tilshunoslikdagi semantik xususiyatlarga asoslangan holda mavzuviy guruhlarga ajratib chiqildi. Va tasavvurlikdagi diniy temalar madaniy genetik jihatdan tahlil qilinib, ularning etimologiyasi, diskursidagi qo'llanish falsafasi va stilistik xususiyatlari ilmiy asosda aniqlab berildi. Allohning ismlarining turkiy matndagi ifodalanishi hamda ularning ingliz tiliga tarjimasidagi semantik, stilistik va madaniy tasavvurlar kontekstual tahlil asosida chuqur o'rganildi. Diniy lingvistikaning tarjima jarayonida semantik yo'qotish, madaniy tuzilish, funksional moslashtirish, kontekstga moslashtirish va auditoriyaga mos ravishda soddalashtirish kabi muammolari aniq misollar asosida asoslab berilgan. Birinchi bolda biz asosan diniy realiyalar va diniy leksika haqida fikr yuritganmiz. Eng avvalo diniy realiya haqida tushuncha beradigan bo'lsak, diniy so'zi bilamizki, hammaga ma'lum, dinga aloqador, dinga bog'liq va diniy mazmundagi e'tiqoddan kelib chiqadigan ma'nolarni anglatadi. Realiya so'zi esa qadimgi oltin tildagi realiya sifatlangan bo'lib, haqiqiy narsalar degan ma'noni anglatadi. Realiya haqida ijobiy olimlarimiz turli fikrlarni bildirishgan, xususan Sozolov realiyalarni maxsus xususiyatga ega bo'lgan bir tilda va boshqa mamlakatlardagi tillar vaqtida ekvivalentlar bo'lmagan milliy so'zlarni ifodalaydi. Realiyalarga nisbatan to'liq fikrni bizdan Florin va Vlasov o'zlarini tadqiqotlarida berishgan. Realiya bu muayyan xalqning hayoti, turmushi, urf-odatlari, madaniyati hamda ijtimoiy taraqqiyotiga oid predmetlar, voqea hodisalar va tushunchalarni ifodalovchi so'z va so'z prismalaridir. Al-Gramsci diniy leksemalarni umr turga ajratadi va uning ajratmalariga ko'ra ular quyidagilardir. Birinchisi eskatologik atamalar, diniy marosimlar, diniy faoliyatlar, muqaddas diniy maskanlar, diniy shaxslar, ma'raf va axloqiy tushunchalar, muhim diniy voqealar, diniy artefaklar va diniy mazhablar, muqaddas joylar va inshootlar kabi turlarga bo'lgan. Hozirga qadar biz bilishimiz mumkinki, diniy so'zlar tarjimasida juda ko'plab muammolar, bu sohada juda ko'plab muammolarga uchrab kelingan. Xususan, ko'p asarlarda aynan diniy so'zlar, diniy marosimlar, diniy realiyalar tarjimasi masalalari ochiq bo'shliq sifatida qolib kelyapti. Tarjimonning diniy e'tiqodi, ma'naviy qarashlari va ijtimoiy husn ta'siri ba'zan asar mazmunini o'zgarishga olib keladi. Ayniqsa diniy so'zlar va marosimlarni tarjima qilishda ikki asosiy holat kuzatiladi. Ulardan birinchisi milliylashtirish, ikkinchisi esa tushunib qoldirish. Milliylashtirish bu asar tarjimasida boshqa dinga aloqador so'zni o'z diniga oid tarzda ifodalash hisoblanadi. Tushunib qoldirish esa uni o'sha matnda tarjima qilmasdan qoldirib ketishdir. Diniy matnlar tarjimasida asosiy qiyinchiliklar va murakkabliklar mavjud. Ulardan quyidagilarni tanishimiz mumkin. Diniy matnlar semantik jihatdan ko'p qatlamli bo'ladi va ular ko'pincha metaforalar, simbolik ifodalar va diniy konnotatsiyalarga ega bo'ladi. Diniy matnlarning tarjimasida eng katta qiyinchiliklardan biri ularning konservativ tabiati bilan bog'liqligidir. Ko'rib turgan ushbu strategiyalarimiz bu diniy so'zlarni tarjima qilishda ishlatishimiz mumkin bo'lgan Delhi tomonidan taklif etilgan tarjima usullari hisoblanadi. Tasavvurlik asaridagi diniy so'zlarning tasnifi va statistik tahlili. Ma'lumki, aqida ilmlari islom ta'limoti uchun to'rt qismga bo'lib o'rganiladi. Ular ilohiyot, nubuvat, kamiyot va samiyot. Tasavvurlik asarida biz yuqoridagilarning barchasiga oid so'zlarni uchratishimiz mumkin. Tasavvurlik asari basmala bilan boshlanadi va shuni ham ta'kidlashimiz joizki, Yusuf Hojib Dostoyevskiy tarixda o'z asarini ushbu basmala bilan boshlagan intizorkor hisoblanadi. Aslida biz asarni o'qir ekanmiz,
ochiq ushbu diniy so'zlar oshko'yda ko'zga tashlanmaydi. Ularni yozuvchi iloji boricha turkiy muxolif bilan berishga harakat qiladi. Asar o'sha ma'nolarni baytga singdirishga harakat qiladi. Tilshunos olim Mehmet Ulmisning fikricha, Tavhidlik asarda taxminan 3000 dan ortiq leksik birliklar mavjud bo'lib, bu jihatdan u o'sha davrdagi boshqa diniy adabiy asarlar, xususan Rasul Anbiyo bilan taqqoslanishi mumkin bo'lgan yodgorlik hisoblanadi. Statistikaga ko'ra, taxminan 600 ga yaqin atama asarda o'sha davrda Qoraqonli g'arb ustiga kirib kelgan yangi sivilizatsiyon, ya'ni islomiy madaniyat bilan bog'liq hisoblanadi. 400 ga yaqin esa arabcha, 120 dan ortiq esa forscha, inglizlarga ega. Asarda budist, uyg'ur tilidan o'tgan ayrim birliklar ham uchraydi, biroq ularning soni ko'p emas, 100 dan oshmaydi. Tavhidlik asarda uchraydigan diniy leksik birliklar tematik yondashuv asosida Qaysarovning tarjimasi variantlari bilan quyidagicha guruhlandi. Birinchi guruh ibodat va diniy amallarga oid so'zlar, aqida va iymonga oid so'zlar, halol va harom masalalari, e'tiqodlarga tushunchalar, ramziy diniy atamalar, diniy marosim va hodisalar, Qur'on va islom manbalari. Va quyidagi jadvalda ko'rishingiz mumkin, bizda turkiy tilda ifodalangan va hamda o'zbekcha variantdagi uchraydigan tavhidlikdagi diniy so'zlar jadvali. Bulardan misol uchun tavchi, ya'ni payg'ambar so'zi o'rnida tavchi ishlatilgan yoki yutindi so'zi sajda qildi tarzda ifodalangan. Olib borilgan tadqiqotlardan nechtalar shuni ko'rsatadiki, tahlillangan diniy leksik birliklarning etimologik kelib chiqishi arab, turkiy va fors tillari o'rtasidagi lingvistik aloqalar va o'zaro ta'sirini yaqqol aks ettiradi. Shulardan arabcha kelib chiqishga egalik temalar 59.1% bilan ustunlik qiladi, chunki bu eng avvalo Qur'on tili, arab tili bo'lganini hisobga olgan holda. Turkiy leksik birliklar 22.7% bo'lib, bu tavhidlikda islomning mahalliy va turkiy urf-odatlar, ijtimoiy tuzum va dunyoqarash bilan uyg'unlashganligini ifodalaydi. Keyingisi forscha kelib chiqishga ega temalar 8.2% bo'lib, fors tilining tarixiy jihatdan islom manbalari, adabiyot, ayniqsa sufiylik va islom falsafasi bilan o'ziga bog'liqligini aks ettiradi. Quyida siz ko'rishingiz mumkinki, tavhidlikdagi Alloh nomini ingliz tiliga tarjima qilingan tavhidlikdagi Allohga nisbatan ishlatilgan so'zlarni sharh etadi. Ya'ni biz asar o'qir ekanmiz, asar diniy ruhda yozilgan bo'lsa-da, hech bir paytda biz Alloh so'zini sof arabchada kiritmaymiz. Alloh so'zini o'rniga biz yozuvchi bayat, tenri, idir, ham, uman kabi so'zlarni turkiy muqobillarni ishlatganligini guvohi bo'lamiz. Shulardan bayat so'zi 378 marta qo'llaniladi asarda va bu so'z boshqa so'zlarga nisbatan yetakchilik qiladi. Keyingisi tenri so'zi 41 marta, idir so'zi 102 marta, rab so'zi 16 marta, uman so'zi esa 9 marta asarda ifodalangan. Bu asardagi Alloh nomini ingliz tiliga tarjima qilish juda murakkab va muhim, shu bilan birga nozik vazifadir. Chunki pul ko'pligi qurilar ekan, tarjimalar nafaqat madaniyatlar va muloqotni osonlashtiradi, balki tavhidlik asarida Allohning ismlarini tasvirlashda mujassamlangan azaliy hikmatning dunyo miqyosida tarqalishiga ham hissa qo'shadi. Bu jadval esa jadval shaklida ifodalangan holat. O'zbek tavhidlikchilarligiga katta hissa qo'shib kelayotgan professor Zohir Otabekov tavhidlikda Allohning muqaddas ismlari taqdiri va ularning ma'nolarini hozirgi zamon tillariga o'girish, muammolarni yoritish alohida ahamiyatga ega deb ta'kidlaydi. Quyida tavhidlik asarida Alloh ismlarini va ularning ingliz tiliga tarjimalarini ko'rib chiqamiz. Hozirda vaqtimiz chegaralanganligi bois faqatgina bitta baytni ko'rishimiz mumkin. Birinchisi asriyat tilida va Qayyim Karimov o'zbekcha tarjimasi, Robert Benkov va Walter Weiss taklif etilgan tarjimani ko'rishimiz mumkin. Biz ko'rishimiz mumkinki, Robert Benkov I begin my discourse with the name of God, Creator, Nourisher and Pardoner deya tarjima qiladi va Allohning Creator, Nourisher, Pardoner kabi sifatlarni qo'shadi, lekin
Bo'ltirma inglizcha tarjimasi The Kind-handed and the Kind-hearted mehribon nomni qo'llagani bilan, lekin bu haqiqiy diniy ma'noni ochib bera olmaydi. Bizni taklif etilgan tarjima In the name of God, Ar-Rahman, the most merciful, and Ar-Rahim, the most compassionate. Shu tarzda diniy ruhiyati yo'qolmaydi degan fikrga keldik. Hop, keyingisi Taqvo bo'ligi asarida halol va harom tushunchalar ko'plab baytlarda asarning axloqiy, ma'naviy asoslarini tashkil etuvchi asosiy diniy etik birlik sifatida ahamiyat kasb etadi. Xususan, halol so'zi juda ko'plab baytlarda uchraydi. Ularni quyidagicha jadvalda ko'rishimiz mumkin. Asiyat tilida tilni qo'ydik, yil o'zini qo'ydik, bo'g'izni qo'ydik, havoning tarzida ifodalangan Qayyum Karim o'zbek tiliga quyidagicha tarjima qiladi. Tilga ehtiyoj bo'l, so'zni asrab bil, nafsni jilova, halol va ofiya. Robert Bengov shuni guard your time, your eye and your soul, eat only what is permitted and with love tarzda tarjima qiladi. Xuddi shuni ko'rib turganimizdek, Robert Bengov halol so'zini what is permitted bilan ifodalashga harakat qilgan. Lekin what is permitted judayam global va umumiy tushuncha hisoblanib, ya'ni ruxsat etilgan narsani yegan tarzda ma'no beradi. Bu g'arb o'quvchilariga halol tushunchasi haqida hech qanday ma'no bera olmaydi. Bo'ltirmay ham bunda bo'ltirmay esa biz halol tushunchasini qoldirib ketganiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Qismdagi bola xulosa? Xulosa hozir. Bundan? Aha, to'g'ri. Birinchi savolim o'rgangan darajasidan bog'liq. Yuqorida ko'rsatgan ishlardan sizning ishingiz farqli. Siz o'rgangan darajasida ko'rsatgan ishlardan sizning ishingiz farqli. Keyingisi prezident sifatidagi joyda Toshkentdagi ba'zi din bilan bog'liq bo'lgan so'zlar tanlangan deb necha so'zlarni tanlangan? Necha so'zlar ishlagansiz? Va shuningdek, uchinchi savol realiyya bilan lakunlar farqi, ishga lakunlar bermagansiz. Yana bo'lib shu o'rganilgan darajada ketgan olimlarni tadqiqotlardan ishimizni tavsiyadaki aytganimizdek hozirga qadar ahamda juda ko'plab sohalarda ish olib borilgan adabiyotlar, pedagoglar, yoki siyosatchilar, sharqchilar olib borishgan, lekin hozirga qadar aynan diniy so'zlarni tarjima ma'nolari bu sohada ochiq bo'shliq sifatida olib kelmoqda. So'nggi yillarda O'zbekistonda ayniqsa mo'minlikdagi diniy motivlar ustida Jaloliddin Rumiy dissertatsiyalarini yoqtirdilar. Lekin unda asarga falsafiy yondashilgan, ya'ni undagi diniy motivlar ochib berilgan, tarjimaga aloqasi yo'q. Shu jihatdan bizning dissertatsiyamiz boshqalardan farqli hisoblanadi. Asarda jami so'zlar judayam diniy so'zlar judayam ko'p tushungan ko'rganimizdek asar to'liq deyarli diniy holda yozilgan. Bilamizki, qadimdan har qanday yozuvchi o'z asarini insonlarga ta'sir kuchini ko'paytirish uchun ham diniy ruh qo'shgan. Asarda biz asosan 44 ta so'zni oldik. Bu qaytarishlarsiz 44 ta holat. Lekin bitta so'zning bayat so'zimizni unda 188 marotaba qaytarilayotgani ta'kidlab o'tishimiz mumkin. Keyingi savolimizga javob sifatida lakuna va realiyalar farqi hozir taklifimizdan keltirildi. Lakuna ham tilda realiya bilan deyarli boshqa tushunchaga o'xshab ishlatiladi. Hozirgacha olimlar tomonidan muzokaralarga sabab bo'ladi. Lakuna bu bo'shliq degan ma'noni anglatadi. Lakuna bu bir tilda bor, lekin boshqa tilda haqiqatan butkul ekvivalenti yo'q degan so'zlar hisoblanadi. Realiya esa aynan
boshqa usulda ekvivalent topib izohlashimiz mumkin. Oddiyroq misollar bilan tushuntiradigan bo'lsam, realniy misol uchun milliylikka xos so'z do'ppi deylik o'zbek tilida, do'ppi bo'lmaydi, lekin aynan do'ppini biz ingliz tilida boshqa bir usulda ifodalashimiz mumkin. Tep holatidan misol uchun. O'shani aynan bermasada, lekin ma'noga yaqinlasha oladi. Latuna esa, latuna sifatida deylik bizdagi o'choq. U chunki boshqa davlatlarda topiladi. O'sha narsa taqdim etiladi. Ovqatinga davomi sifatida o'ldirishga halol va haromni inglizcha tarjimasi bo'yicha Sovet dissertatsiyasi xulosasi degan nima deydi? Sovet dissertatsiyasi aynan halol va harom tushunchalarga to'xtalib o'tilgan. Shuni ham tan olishimiz mumkinki, shu narsa bizda dissertatsiyamizda yo'nalish olib bergan. Halol va harom tushunchalarni izohlab o'tilgan, albatta, ya'ni halol so'zi enkologiyalardan misollar bilan keltirilgan. Halol so'zi ham misollar bilan keltirilgan. Ko'p sizning izohlaringizda yozilishicha halol faqat yeyishga oid bo'lgan tarzda ifodalangan. Ya'ni dictionary faqat yeydigan narsa emas. Yo'q, har qanday holatini ochib berilgan, o'zbek tilida har qanday holat ochib ifodalangan, lekin ingliz tili lug'atlarida bu asosan yeyishga oid bo'lgan so'z sifatida tarjima qilingan. Keyin tavsiyamda men aytganim halol deb berish kerak. Transkripsiya. Shunday tavsiyaga qo'shasizmi? Albatta, biz tarjimani asosiy diniy so'zlar tarjimasi asosiy ikki yo'nalish bor, ya'ni mahalliylashtirish yoki xorijiylashtirish usullari. Biz aynan shu diniy so'zlar tarjimasida xorijiylashtirish usulini ko'proq foydali deb topdik, chunki aynan o'quvchi bu narsani qilish uchun o'sha adabiyotni oldiga olib bera olish uchun, tasavvur qilish uchun biz halol tarzda yoki harom tarzda va tagidan izofiy tarjima bilan berishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuni yozdingizmi ishingizda? Kitoblari bilan va sizga yordam bergan metodologik asosida olindik va mana shu universitetlarni tahlil qilish jarayonida va qayta yaratilishini tahlil qilgan tarjimaning mana shu ko'proq foydalanilgan qayta yaratishda. Eng avvalo birinchi savolingizni beradigan bo'lsam, qaysi asarlar bilan tanishdim va qaysi asar menga asosiy yo'l sifatida foydalanildi. Bu eng avvalo o'zbek tarjimashunoslik maktabining asosiy sifatida G'aynulla Sadoqovning eng mutanosib kitobini aytishim mumkin. Chunki aynan shu kitobning mikrofoni qismida adib Qur'onni tarjima qilish mumkinmi degan juda muhim bir masalaga to'xtaladi va aynan shu haqida o'z fikrlarini yoritadi. Bu narsa bizni dissertatsiyamizda katta ahamiyat kasb etadi. Farq etuvchilardan esa Eugene Naydaning The Problem of Translation kitobidan judayam ko'p foydalandik. Ikkinchi savolingizga javob beradigan bo'lsak, tarjimani qaysi usullardan ko'proq foydalanishgan? Aynan Staffordlik, Walterman tarjimalariga keladigan bo'lsak, Walterman ko'proq asarni poetik usulda tarjima qilgan va shu sababdan u dinamik ekvivalentlikdan foydalanishgan. Dinamik ekvivalentlik bu Eugene Nayda tomonidan tavsiya etilgan nazariya hisoblanib, bunda asosan o'sha moslashtiriladi, o'quvchi tiliga moslashtiriladi, yo'q iboralarni o'z tilida ifodalashga harakat qilish usuldan foydalanishgan. Aynan birinchi bobda diniy lексикада diniy dalillarning asoslarini yozishga boshladik. Faqat
İkinci savalı yaşladığımız sonsuz günün geçtikten acılar sabırlık normalar. Tabi amaçlarını normalde tutuyoruz. Acılarını tercüme edilmekte. Bundan nasıl bekliyoruz? Anlamlıkları eskatalım bir sürülerden olur. Aynen kanlı bir farkla. Bu kapıda bizim İşte o. Hangisini öğrendi işte sağ Al bakalım. Teman yürütücü Rahman. Demek ki kita bayangkan saya yang ilk kali gruplar ajratiladigan bu ekologiya tushunchasi eskos degani bu hayotdan keyingi ta'lim degan ma'noni aytadi. Ya'ni biz bilamizki turli tillarda hayot odam o'lgandan keyingi hayot turli tasavvur etiladi. Xuddi shu narsa eskatologiya deb ataladi. Aynan kitoblikda ham shunga oid tushunchalar bor. Xususan jannat, tamom tarzda ifodalanishlarini ko'rishimiz mumkin. Shu aynan ekologiya guruhga shu so'zlarni kiritganmiz. Jannat, do'zax, o'lim kabi tushunchalar bor. Keyingisi qanday arifatik muammolarni uchratishimiz mumkin? Arifatik muammolarni aynan aytib o'tganimizdek, ular bizga rivojlantirish usulidan yoki kirib qoldiruv usullaridan foydalanishadi. Xususan o'zbek tilidagi ko'plab tarjimalarimizda ham boshqa dinga oid bo'lgan so'zlarni qaysi sabablarga ko'ra tashlab o'tiladi yoki aynan diniy so'zlarni tarjimasidan ham balki ko'pchilik tashlab ketish guvohi bo'ladi yoki uni milliylashtiriladi. Keyingi savolingiz Futurologiya bu lingva hamda lingva madaniyatshunoslik desak tushunarliroq bo'ladi. Albatta, lingva madaniyatshunoslik bilan realiya va diniy lingvistika so'zlari juda ham bog'liq. Chunki bilamizki, din har bir davlatda madaniyatning juda katta qismini anglatadi va ular inson madaniyatini katta qismini ochib beradi. Shu jihatdan ham biz buni diniy va futurologiyaga bog'lashimiz mumkin. Hop, mana haqimizda ham aytganman, nimada shaxsiy bir dissertatsiyasi qo'shildi, keyin shoira Saidani dissertatsiyasini o'qimadim. Shoira Saidani turmushga chiqib yuborishdi bo'ldi. Mana ikkinchi kuni asha DS himoyasiga ketganman, Xitoy bo'yligi inglizcha tarjima qilyapti. Lekin sen ichingda boshqa joylar umumiy yurtda o'qigan o'shani ham maqolalardan ketishim kerak. Men senga tashlab olaman. Keyin Umar Xo'jayev domlani. Bu haqda-chi? Aynan shu tahlilga keltirgan Jasbek ishlarini, ya'ni metaforalar tarjimalarini kiritildi. Bundan tashqari Shamsiddin Islom tarjimalariga oid dissertatsiya ishlari kiritildi, lekin shoira Saidani dissertatsiyalarini milliy fanimizdan DSni tashlab beramiz. Endi Umar Xo'jayevni romanlarini ham Manda bor. Xususan, Yevdonadan bu haqda o'zini senga berishim mumkin. Zo'r bo'ladi. İşte orada işte dünya üstünde matematik kitapları bilgileri işte yani tahsilleri işte tarihler orada rahmanlar bizde bizde makaleler bu asali matematik ile
bo'yicha yaxshi ish yozilgan. Masalan, yo bo'ladi yo bo'lmaydi degan savol qo'yilgan bo'lsa, bu ish bo'ladi degan bo'ladi. Chunki dunyoda haqiqatan bu ishni ishtiyoq bilan ishlagan, bundan qiyinchiliklardan qochmagan, ham bolasiga qarashgan, ham dissertatsiya ishlashga qaraydi. Masalan, buning o'zi o'ylamda shularni e'tiborlarni o'ziga o'zingizga bu aytadi. Buning uchun buni rahmat beradi. Lekin bu hozirgi kafedra muhokamasidagi xulosa. Endi bu kafedra muhokamasiga o'tdimi, bu butun kafedra a'zolarining yelkasiga mas'uliyat yuklanadi va ularni ham qandaydir munozara uchun javob berishli bo'ladi. Shuning uchun bekorga sinovda gapirmasdan savol qo'yyapti-da. Yaxshi bo'lsin deyapti-da. Bu bu yerda ishlar ekan bu. Bu qizimiz baholasa oxirida DS bilan shu ham bor. Hamma tomonlarga javob beradigan qizimiz. Masalan, hamma har doim kimdir tomon. Lekin qachon bu ularni tanqidni to'g'ri tushunsa va aytilgan narsalarni bajarsa. Birinchi mashinalardan ochinglar. Mavzuni o'zidan taqdimotdan boshlansa, hamma ham sovetga o'xshab qaramaydi. Bu tasdiqdan ayolmoqda. O'sha o'zbek inglizcha tarjimalarida diniy lексикani qayta yaratish muammolari o'tishdi. Bitta so'zlarni o'zida ikkita nima bo'lmaydi. Ikkita so'z xato bo'ladi. Sizlar mana hozir qizlarimiz o'tiribdi, dunyodan ham kam bo'lmaydigan. Mana diplomni olishamiz. Olma bu. Faqat diplomni olishamiz. Bu yo'q, juda qiyinchilik bo'lmoqda. Hammamiz birga kurashamiz. Lekin qachon ish yaxshi bo'ladi? Agar o'sha qiyinchiliklardan qo'rqmasdan oldinga qarab yursa, u bizni deymiz. O'shani qaraymiz tarjimalarida diniy leksikani yana tarjima muammolari bor. Qayta yaratish muammolari. Buni seminarlarda byulletenda o'rganamiz. Byulletenga yoziladi. Byulletenda ikkita tarjima chiqayotganmi? O'sha takrorlanib qolish uchun to'g'rilab qo'ydi deb seminar qarori bilan 25% gacha o'zgartirish mumkin. Bu vaqt o'zini qoidasi. Shuni to'g'rilab qo'yamiz. Bu birinchi nima. Uni yutuqlarni hammani bildingmi? Nima? Ana birinchi savolda yaxshi savol berib ikkinchi taqdirishimiz boshqa ishlardan farqini boshlanadi. Masalan, men qandaylik ishimdan doktorlik ishimdan bittarolik tarjima qilaman. Qandaylik ishimda sof vambolik tarjima qilishim, nemischa so'zlashim, nomzodga olaman. Keyin radio to'liq tarjimasi va Denkov Amerikadan o'zim olib kelganman. O'sha nashrda Qosimjonlarga berdim. O'tirmayman tashlab, u ham qandaylik yo'qoladi. Demak, ilmda qizg'anmaslik kerak. Kim yutqizadi? Ilmda qancha bersang, sen shuncha boyiysan. Ilmda qizg'angan odam tamoyilni chiqib ketadi. Dunyoda. Chunki kitoblarda qancha ko'p yozilsa, bitta fakt keladi. 81 ta iborat ruslarni igor jamlanmasi. Slovo about igor degan 81 ta iborat yozilmasi bor. O'ninchi asr. Shunda 100 ta dissertatsiya yozilgan. 100 ta. Kitoblarda yozilgan dissertatsiyalar hali o'zida yo'q. Mana ikkinchi kunda yarim doktor kitoblar bo'yicha apanez o'qiganman Toshkentda. Yuvashlar degan qizimiz lingvistik to'g'riligini umumiy ma'noda beryapti. Ruschasi bilan Ivanovga va inglizcha Denkovga uchta tarjima qilyapti. Juda chiroyli ish qilyapti. Shuni YouTube'da o'zimizga muammolarni va savollarimni ham birinchi aytdim. Birinchi katta nima muammo bizim sanda ilmiy apparat terminlar imzolik xatolar. Buni yaxshi o'zbek filologiga ko'rsatdingda. O'zing o'qiganlar o'rganib qolgansan-da. Keyin o'zingni niyatini masalan kimni yaxshi ko'rasan desa, o'zimni yaxshi ko'raman deydi odam. Oxirmasa ham. Odam birinchi o'zini yaxshi ko'rsa, keyin boshqalar yaxshi ko'radi. Lekin o'zini yaxshi ko'rganing uchun
Kurtik qoladi xabar. Chunki ozgina o'zing yomon bo'lib turgan qarab shunga. Ahmoq odam qarang yaxshi chiqadi. Hammadan tayyorlanib o'zim ishga 10 ta deb yozib turman. Aqlimni aytaman. Yozib qo'yishim shuning uchun fikrni aytgan odam tayyorlanib keyin aql olmaydi. Keyin yangi yil qismida ochib berildi, tahlil qilindi, samarali so'zlardan yo'qoldi. Dalillarni aniqlandi, isbotlandi degan so'zlarni aytish kerak. Ishni birinchi bobi 6-chi betida tarjima choralariga bo'lgan har qanday tadqiqot ishi tilshunoslikda dolzarb mavzularga o'rganiladi degan narsani olib tashladi. Tilshunoslik boshqa soha, tarjimashunoslik boshqa soha. Tarjima tahlilini tilshunoslik fanini bir qismi sifatida deb qarashim Rayonsalom dunyoda yo'q deganlikka barobar. Butun umr sarflagan odam va uning shogirdlari dunyoda sobiqqa hech narsa qilmaganligini o'rtaga chiqaradi. Tarjimashunoslikdagi bugungi dolzarb muammolarni birinchi o'ringa qo'ydi. Jahonda ham, dunyoda ham, O'zbekistonda ham. Shundayki, haqiqiy o'sha sohaning ishi bular bo'ladi. Mahkamadan kelgan yozilishlar, keyin xorijiylashtirish va begonalashtirish masalasi. O'shani xorijiylashtirish ishlar. Qanaqa begonalashtirish? Tarjimada ham begonalashtirish. Hammani ma'lum o'zingizga birinchi maqsad. Birinchisi ayni buyuk berilmaydi. Bu bilan fuqarolashtirish kerak. Bu mahalliylashtirish deb o'ylayman. O'shani fuqarolashtirish deb qo'yildi. Chunki masalan biotenni tarjima qilish uchun o'zbek o'quvchisi Germaniyaga borish kerakmi yo biotenni O'zbekistonga olib kelish kerakmi degan savol bo'ldi. Ikkala metod ham ijobiy, faqat qaysi tomondan qarashlar bor. Ya'ni buni sobiq ittifoqda tarjimada erkinlik va aniqlik metodi deb qaraladi. Erkin metod deb bo'ladigan bo'lsa o'ziga olib keladi, aniq deb bo'ladigan bo'lsa uni qanday bo'lsa o'sha Shekspir O'zbekistonga olib keladi. Shuning uchun deydi nemislarni yo Yevropa bilan aytganda o'sha angilni mahalliylashtirish, referendum bu nima xorijiylashtirish, begonalashtirish emas. Bu xorijiylashtirish hammasi to'g'ri bo'ladi. Masalan, yurtda o'qishlar yoztirsan, begonalashtirish. Begonalarni so'rashmas kerak. Yomon bo'ladi. Keyin 7-betda Kitobul Farg'ona nusxasi haqida ma'lumot keltirildi. Bu to'g'ri emas. Kitobul Farg'ona nusxasi yo'q. Kitobul Namangan nusxasi bor. Ishtirak degan Muhammad Volarish, ya'ni Safar degan savrlarni sotib olgan, keyin ma'ruf e'lon qilgan mudofaalarni ishtirokchi o'zi aytgan. Uni jurnalda e'lon qilingan. Uni o'qib turib, argentinlar tayyorgarlik o'tkazib Kitobulga kirish so'zini yozgan. Farg'ona deb turib, G'anamda ahvol qadam oilasi qo'ygan bo'lsa, shapki o'tib qo'yilmaydi. Keyin yana o'zlari ismini chiqmaydi qo'yadi. O'zbek huquqshunoslari haqida birinchi kitobda yoziladi. Undan keyin Qayyum Karimov yoziladi. Sen Qayyum Karimovga juda jasur Ibragimovga keyin yozib qo'ysan. Qayyum Karimov qilgan ishi man masalan shu bo'yicha 30 yil ishlagan bo'lsam, 100 dan o'rganib qilgan. Demak, birinchi kitobda ikkinchi Qayyum Karimov, ana bundan keyin Qosimxon aka Yemen nusxasini qanday yetkazuvchi olgan. Keyin Bobjon To'qiyev Kitobulni birinchi badiyati, undan doktorligi Kitobulni qo'lga asosladi. Ana undan keyin Sodiqov, undan keyin Qosimjon, undan keyin Ibragimov, undan keyin Yuvasheva, undan keyin Samurjon. Ular yozib Kronologiya bo'lishi kerak va hamma insonni hurmatini joyiga qo'yib aytish kerak. Namangan nusxasi haqida gapirishimiz. 74-betda aqidaning islomda 4 ta qismga bo'lib o'rganilganda islomiy manbalardan havoga chiqmaydi. Bunda Yusuf yozuvchi emas, ularni yozuvchi deb qo'ysa. Shoir deyishi mumkin. 80-betda 82-betda islomiy kalimalar, ayniqsa asmo-i husna haqida
Mana doktorligimga yana bir marta qarab. Ba'zi joylarda Alloh tomonidan kichkina harf tasodif to'xtatib ketdi. 3-bobda. Kichkina harfni yozsa bo'lmas. Tarjimaning o'zlashtirish usuli degan jumlani olib tashladi. Balansli yondashuv degan so'zni olib tashladi. Qanaqa me'yoriy yondashuvga o'zbekiston biroq Toshkentga mushuk ketdi. Endi voqelikka ham kichkina yozib qo'yishgan, to'xtab qo'yishgan. Demak, fuqarolashtirish va xorijiylashtirish metodlari haqida Benkov men tarjimalarida qanday aks etganligiga umumiy metodologik xulosa yo'q. Shu xulosaga chiqish kerak. Endi bu bir qarab chiqqanida agar uni juda ham qattiq bo'lsa, bu vaqtda kamchilik ko'rsatgan holat. Men jamiyatni ko'rsatadi. Balki bu daraja. Lekin qiz umuman ishi yaxshi. Umumiy xulosa bugungi seminarga tavsiya etsa bo'ladi. Mana qiyosiy jadvalni bizga ko'rsatasan, mana shuni aniqda yurmoqchilar qilasan. O'shaning ishi yaxshi. Ishga qo'yaversin. Fabrika o'rnatish Taklifga keltirilgan kamchiliklardan deyarli 95% bartaraf etildi va yana kamchiliklar ustida ishlayapmiz. Keyingi bosqichlargacha bizdan mukammal holatga kelishga hozirmiz. Endi o'zimizga katta tanqid bo'ladi. Normaldan keyin men ta'til bo'lsin endi. Birinchisi, Senga ma'qul keldimi? Ha? Birinchi o'rinda ishlamay yoqdi yoki ishlamay yoqmadi degan so'zdan boshlaymiz. ish yaxshi. Ish yo'q. Ashi motivatsiya beradi. Ish birinchi o'rinda ish qancha ishlaydigan. Birinchi bizda takliflar reja ko'rish kerak. Chunki 2-1 rejani hisoblagan Turkiy madaniyatidagi o'rinda o'rganish bo'lmagansa, o'zi juda ko'p olimlar o'rgangan. Buni men tavsiyam qanday Turkiy kollejlar orasida hisoblagan o'rni bo'ladi. Bundan nasiblangiz, bu naqdni muhofazalab shunday kitobdagi 3 va 3 fasllarni o'rnatishni tavsiya qilaman. İkincisi, doğrularının zaruriyatını koşuş gerek. Muammalardan kurtardığı derecesinde muhakkak olursa, misilleri içinde farklı olmayan. Maksadı, vazifalar, obiyekti, yangilik ve doğrularını koşuş gerek. Sonrası, real yalanı o'rgangan derecesi yaxshi olmayan. Zarur jumlalar ko'p bo'lmaydi. Mandalar keltirilmagan ma'lumotlar ko'p, sinovga qo'ymagan. Sinovga qo'yish kerak, chunki bu vaqtga e'tiroz bo'ladi. Bu buraya antiqlarga bilmaysan, shuni bo'ladi. Agar joyga tushmasa, aniqlik bo'ladi. Keyin tushunarsiz yozishlar ko'p. Yozishlarni qismini qo'ygansiz, nazar yozishda sinovgasi berilgan tashqi bilinchli endi qo'ygan. Yana o'tirmay deydingku. Vermeyi deb ketgan, chunki Benkov o'tirmay deb qo'ymaydi ilmda. Ilmiy apparatga tutiladi. Shuningdek, tinchliklarni bog'liq qilib, sinovlarga o'xshatadi. Keyingisi realiya va lakunalar farqlanmagan, quyida bo'lgani uchun men tavsiyam birinchi bobning bir faslida ikkalasini farq qilsangiz, misollar bilan ma'qul muammolarni shuningdek meni muhokamanimda ham, seminarimda ham narsa e'tiroz bo'lgan, Beyvondagi maqola bo'lganda, Beyvonda kitobi tarjimasida Beykov tomonidan qilingani uchun uni maqolasini faqat Beyvondan emas, Tozurlikni ham qo'shish kerak degan tavsiya bo'lgan. Sizga tavsiya birinchi bobda Beyvondagi maqolaga ham sizga berib tashladim sizga.
diniy tafovutlar ko'p. Sizlarga biz berilib maqsadimiz bor. Chunki iqtisod o'zligi bilan devon deyarli yonma-yon. Shunday xulosalar, bog' bo'yicha xulosalar 1, 2, 3, 4 shaklda beriladi. Bog' uchun kronologik shaklda beriladi. Bog' uchun 4-5 yetadi. Chunki men xulosamiz aynan domlar o'zi ko'rgan. Umumiy xulosalar 10-12gacha bo'ladi. Shu kamchiliklarni to'g'rilagandan keyin keyingi bosqich tafsirlashi mumkin. Tahlilning uchun ham rahmat, chunki ko'rishganimdek juda ham umuman vaqtingizni ayamasdan juda mukammal tarzda o'qib bergansiz va sizni tahlilingizda ko'rsatilgan kamchiliklarni to'g'rilanib, xususan dissertatsiyaning yangiligi oldin ko'proq miqdorda edi, hozir 4 taga tushirildi. Vazifalar ham shunga mutanosib tarzda to'g'rilandi. 4 ta vazifa, 4 ta yangilik, joriylashtirishdagi yangiliklar ham to'liq boshidan yozib chiqildi va kirish qismi ham to'g'rilandi. Keyingi bosqichlarda hamma kamchiliklar tasdiqlab ketiladi degan. Videolarning burada hozirgi aytilgan siyosiy jarayonlar joylarga qo'yamiz. Keyin taqdirchilar birinchi o'rinda chiqamiz. Taqdirchilar asosiy kamchilikni ko'rsatgan. Savolga tushunadigan savol berdilar. Nima berdi? Sinov berdi. O'shalarni ham sinovlar bergan nimalarni e'tirozlarni tuzatgan. Yo'q, oxirgi variantni ko'rib chiqamiz. Keyin sentyabrda yana bir tur olib, keyin tavsiya qilamiz. Hop, mana shu kunga namoyishimiz bo'ldi. Bugun ikisini nasib etdi. Haqiqatdan kamchilik ko'p bo'lib turibdi. Xabarlar bo'lmayapti. Ma'lumotlarni to'g'ri ishlaganlar lekin harakat qilib juda chiqdi. ishlatsa bo'larkan-da, faqat haq turish kerak. Yaxshi va bor. O'zi bola tomondan olib Ishimiz yurdi. Biz sizga ovoz beramiz, faqat qanday bo'lganini bugungi kunda aytamiz. Faqatgina nomerdagi ish nima qilinganligiga taqdir bo'lmaydi. Buni yangilaydi. Haqiqatdan taqdir bo'lsa nomerdagi xuddi shu mamlakatning bayonotini ko'rib turib, boshqalar ko'radi. Bular haqiqatdan ochiq bo'lgan holatda emas, haqiqatdan olib chiqadi. Keyingi holatlarni o'rganadi. Nolga olib o'tadi. Bu tavsiya bor, ular to'g'ri. Tavsiya haqida bo'yicha. Haqida o'zbekcha ingliz bo'ladi. O'zbekcha 25gacha. Bundan aynan ingliz tilida 25gacha. Ruschasi kirish qismini soladi. Sizda o'zgarib qo'ygan o'zbekcha ishonchli bo'lgan. Chunki men deyarli 10 ta dissertatsiyani ko'rib chiqdim, aksariyatini birinchi o'zbek tilida, rus tilida, oxirida ingliz tilida. Sizda tarjimada ingliz tilida tarjimasi. Mavzuni o'qish kerak. O'zbekcha, undan keyin inglizchasi va ruschasini kirish sinosiga tarjimada. Keyin sinosiga to'g'rilayapti. Sinosiga chunki nima deysiz? O'zbekchada 30 ta bo'lsa, umumiy sinosiga 50 ta so'zlashda. O'zbekchada 30 ta, ruschada 90 bo'lgan. Ya'ni sinosiga tarjimada teng bo'lishi kerak. Ingliz vaksiyasi bo'ladi. Keyin sinosilarni shriftlarni birlashtirasiz. Shundan keyin munosabatga ko'ra 25 minutgacha bo'ladi. 25. Chunki 19 minutga siz butun ishni qilolmaysiz-da. Bo'ldi, muhabbat. Alina.